bugün birle oturup aş yegan ortağını ikitasini oturup gaji oturibdi. Qani nima temaga to'g'ri keladi bu? Na erkakchilikka, na o'g'il bolachilikka, na dinga, na musulmonlik hech nimaga to'g'ri kelmaydi bu. Birla o'zini ortog'ini yomonlab o'tirish. Erkak birovni orqasidan gapirmaydi, betiga gapiradi. Musulmon odam birovni yomonlab gapirmaydi. Bu hech nimaga to'g'ri kelmaydigan ishni qilyapti bugun. Birla oshiydigan, birla ishlaydigan, hozir quchoqlashib ko'rishgan odamini g'ibat qilib o'tiribdi. Nimaga? Sabab bu tashqaridagi bo'layotgan chiroyli muomalalar bilan yuzaki, qalbaki. Bir-biriga bo'lgan muhabbatlar qalbaki bo'lib ketyapti. Agar yurakdan bo'ladigan bo'lsa, yurakdan yaxshi ko'rgan odamini yomonlaydimi? Yurakdan yaxshi ko'rgan odamni orqasidan pichoq uradimi? Qanaqadir nima qilibdir zarar yetishini xohlaydimi? Yo'q. Shuning uchun Alloh siz bilan meni bir-birimizni yaxshi ko'rishligimizni talab qiladi. Qachon bir-birimizni yaxshi ko'ramiz? Keyin bir-birimizga yomonlikni ravo ko'rmaymizda. Bugun ochiqni aytganda bir-birimizga nisbatan qalbimizda muhabbat yo'q. Agar bir-biriga nisbatan musulmonlarning qalbida muhabbat bo'lganda, dey o'yling, bozorda aldab savdo qilayotganlar, birovlarga yolg'on gapirib savdo qilayotganlar, shu ishni qilarmi? Qilmasin. Nimaga yaxshi ko'rgan odamini aldamaydi? Bugun rost gapirib, birovlarni aldamasdan savdo qilayotgan savdogar qani? Rasululloh ochiq aytdilar, aldamchilar, yolg'on gapirib savdo qiladiganlar mani ummatim bas deb kechib yuborganlar. Kechib-kechib yuborganlar. Ha xo'p, ummatlikdan bo'pti-da, kechilsa kechilaveramiz deydigan odam bo'lsa, qiyomatda agar Rasululloh ummatim bu, Allohim buni azoblamagin, gunohini kechirgin demasa, bizi nima ishimiz bor biz jannatga olib kiradigan? Nima ishimiz bor? Shuning uchun Rasululloh aytadilarki, biz ummatga dunyo bilan aldanib qolma deydi. Alloh Qur'onda dunyo bilan g'ururlanib qolma deydi. Dunyo bilan aldanib qolish nima degani desa, o'sha Rasululloh davridagi mushriklar, o'sha davrda zo'ravonlar ham aytgan ekanda, dunyosiga ishonib, dunyomizni ham yo'qda hal qilib olamiz degan ekan. Alloh Qur'onda iminna shularda aytganki, bularda dunyoda topgan narsalari man tomondan keladigan hech nimani to'xtatolmaydi deydi. To'xtatolmadi ham-ku mana. Koronavirus to'xtataldimi? Eng ko'p o'lim Amerikada bo'ldi. Bahonangi dunyoda eng kuchli davlat hozir Amerika, iqtisodda birinchi o'rinda turadi. Xitoydan ham, Rossiyadan ham kuchli. Qani to'xtataldimi? Xudoni balosini suv olyapti, shamol bo'lyapti, to'xtatalyaptimi? Chunki Alloh taolo tomonidan kelgan narsani dunyo to'plansin to'xtata olmaydi. U yaxshilik bo'lsin, u yomonlik bo'lsin. Mana aytaman, kun sovuyapti. Qani zo'ravonlar to'plansin-chi, bir isitib bersin ko'raylik-chi. Mana dunyodagi zo'ravon puldori yu professor to'plansin, koronavirusni yo'qotib bersin. Hali ham yo'qolgan yo'q. Qurolini olib kelsin, snayperini olib kelsin, tankasini olib kelsin, branajiletlar kiyib kelsin. Qani yo'qotsin-chi?